Monza ishqibozlar uchun 2023 chiqibdi bitta. Holatiga e'tibor bermaysizlar, endi yomg'irdan keyingi holat, lekin o'zi ideal holatda. Qancha yurdi, aka? 4600 yurdi. Balonlari yangi. Xo'p, bu zavod holatdami? Zavod holatida mashina. Monzani ham endi ko'pchilik maqtayapti. Endi shaxsan o'zim minib ko'rganim yo'q, lekin yaxshi, zo'r mashina deb maqtashyapti. Xo'p, mana. Lyuklari bor. Краска tozami, aka? Narxi nechi pul deyapsizlar? 17dan cho'k beramiz. 17 ming dollardan ozgina o'tib beriladi. Xo'p. Yana qanaqa yo'llari bor naqd puldan? Naqd variant Tashkent tushunveradi, 50 foizi bilan Andijon viloyatini o'ziga. Bo'laveradi. 50% bo'lsa, 12 oyga oyma-oy berish sharti bilan chiqarib berasizlar. Bunga generalniy bo'lmasa kerak? Yo'q. Telefon nomeringiz? 90lik. 90lik. 269. 269. 0705. 0705 Zamin raqamiga nomeri aloqaga bor. chiqasizlar. Mabodo bunga tushunmasanglar, 88lik. 88lik. 431. 431. 80 80. 80 80 raqamiga aloqaga chiqasizlar.